Salam əziz dostlar, doktor Şofruq. Bugün papilloma kəsəlliyi haqqında gəbləşəmiz. Bu qanaqı kəsəllik. Bu kəsəllik viruslardan kəp çıxadın kəsəllik bolub, bu viruslərin 200-dən artıq turu var. Bəziləri adam orqanizmə zarar keltirməyədi. Bəziləri zarar keltirədiyən turları var. Zarar keltirədiyən turlarını həm oddiy usma hazır qıladiyən turları və xafli usma hazır qıladiyən turları var. Bu haqqda köproq aytı otaman, qanaqı turları varlıqını. Endi bu kəsəllikini yuquşurlar haqqıda aytaman. Birincisi cinsi aloqa orqali yuqadi. Qanaqa aloqa bo'lsa ham, masalan, oral, genital, vaginal aloqa bo'lsa ham yuqadi. Ikkinchisi shaxsiy gigiyena rioya qilmagan holda, ya'ni papillomaga chalingan inson bilan birorta hammomda cho'milsangiz yoki basseynda cho'milsangiz, uni sochiqdan foydalansangiz, uni tarelka verkasidan foydalansangiz yuqib qolishi mumkin. Va uchinchisi teridan teri orqali yuqish. Ya'ni qandaqa birorta bemorda tilingan joyi bo'lsa, o'sha yarasi bo'lsa, o'shanga papillomaga chalingan insonning terisi tegib ketsa, o'sha ochiq yaraga, o'shani yuqib olishi mumkin. To'rtinchisi onadan bolaga, ya'ni tug'ruq paytida onaning vaginal suyuqligi bolaga o'tib qolishidan mumkin. Bu kasallik belgilariga kelsak, ikki xil bo'ladi: xavfli o'sma, xavfsiz o'sma bo'lishi mumkin. Xavfsiz o'smalarga biz biladigan suvgallar kiradi. Suvgallar, misol uchun, labdan chiqishi mumkin, bo'yindan, yuzdan chiqishi mumkin, genital sohalardan chiqishi mumkin, vagina ichida bo'lishi mumkin yoki anal ichida bo'lishi mumkin. Bu birdan davosini aytib o'taman. Suvgallarni qanaqa yo'q qilishda krioterapiya bor, ya'ni muzlatish bilan yo'q qilish mumkin yoki elektroterapiya, ya'ni elektr toki bilan kuydirish bor, lazer terapiya, lazer bilan kuydirish bor yoki jarrohlik amaliyoti bor, o'sha jarroh olib tashlaydi o'sha suvgallarni katta agar bo'lsa. Ikkinchisi, ikkinchi yomon asorat beradigan papilloma viruslari bu rak kasalligini keltirib chiqaradi. Rak degani xavfli o'sma degani. Metastaz beradi, bu kasallarni onkologga yuboramiz, ular kimyoterapiya bilan davolaydi bu narsani. Endilikda bu kasallikni diagnostikasini aytib o'tsam, diagnostikasi uch xil bo'ladi. Birinchisi tashqi ko'rinishiga qarab biz bilamiz bemorda qanaqa suvgallar toshgan, nechta borligini. Ikkinchisi mazok analiz olamiz, ya'ni ikma analiz olamiz o'sha suvgaldan. Bundan nima bilsa bo'ladi? O'sha suvgal xavfli yoki xavfsizligini bilsa bo'ladi. Uchinchisi PCR analiz hisoblanadi, ya'ni qon analizi. Qon analizi ikki xil bo'ladi. O'sha PCR analizi hozirgi danni momentda qonda papilloma bor yoki yo'qligini bilib berish uchun topshiriladigan analiz hisoblanadi. Agar mabodo sizlar tosh infeksiyalardagi analizlarda papilloma virusi uchun analiz yozib qo'ygan bo'lsa, immunoglobulin M va immunoglobulin G ga topshirayotgan bo'lsanglar, o'sha analizlar unda qonda papilloma bor yoki yo'qligini aniq ko'rsatib bermaydi. Misol uchun положительный chiqsa ham, qonda borligi oldin bo'lib, odam kasal bo'lib, keyin tuzalib ketgan bo'lishi mumkin. Shunga u analiz noaniq analiz hisoblanadi. O'sha tosh infeksiyalarda immunoglobulin G va immunoglobulin M analizlari eng yaxshisi PCR analizi hisoblanadi. Endi birorta klinikaga borsanglar, o'sha turlari bor papillomani, 16, 14, 23 degan turlari bor. O'shanga qarab PCR analizi olinadi, qondan qaysi turi borligini o'shanga qarab lechini yoziladi. Misol uchun qaysidir xavfli turlari bo'lsa tezroq davolanish kerak, xavfsiz bo'lsa odamni immuniteti 2 yil davomida o'zi yo'q qilib yuboradi o'sha papilloma viruslarini. O'zi unchalik xavfli kasallik emas bu kasallik, chunki bizda o'sha butun yer yuzidagi insonlarda hammasi papilloma virusi bor va chalingan. Hozir ularda immunitet bor o'sha viruslarga qarshi o'z tabiiy holda. Odam faqat immunitetni ko'tarib yursa, sog'lom turmush tarzi, parhez qilsa, keyin shu zalga borib shug'ullansa, o'shanda immunitet ko'tarilib, bu viruslarni yo'q qilish oson bo'ladi. Bu kasallikning davosi va profilaktikasini aytib o'taman. Profilaktikasida har 10 yoki 20 yil uchun papilloma virusga qarshi emlash bor. O'sha har 10 yilda emlash olib tursanglar, misol uchun 4 marta olsanglar 40 yilga yetadi papilloma virusiga chalinishdan oldini olish uchun. Agar mabodo suvgal chiqib qolsa, oddiy suvgal bo'lsa, maslahatim kuydirish yoki lazer qilishdan foyda yo'q, chunki baribir qayta o'sib chiqaveradi virus. Shuning uchun immunitetni ko'taradigan dorilar ichish kerak. Virusga qarshi dorilar ba'zida samara beradi, ba'zida samara bermaydi. Lekin immunitet ko'targanda odam o'sha kuchlanish holatda o'sha suvgallarni o'zi yo'q qilib yetadi tanani, o'zi organizmni.
Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Agar qanaqadir savollaringiz bo'lsa, Telegram yoki lichkamni qoldiraman. Faqat telefon qilmanglar, telefon qilsanglar ko'tara olmasligim mumkin. Yozsanglar Telegramga javob beraman, qanaqa yordam kerak bo'lsa. Omon bo'linglar.